bir xat var. Ko'p o'yladim bunu o'qisammi, o'qimasammi. Bunaqa xatlar ko'p-ku, lekin nimagadir shu xatni o'qib bir narsa aytgim keldi. Xatni o'qiyman, keyin xat bilan bog'liq bir ikki og'iz. Xat deb yozyaptilar Bahodirdan. Assalomu alaykum. İltimos oxirigacha o'qing deyaptilar. Sizga bir savol bilan murojaat qilmoqdaman. Bu savol mı yoki meni holatimdagi vaziyat mı bilmadim. Yaqindan boshlab men uning borligiga ishonmay qo'ydim. So'radim, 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 bermadi. Undan ko'p so'ramadim. Harakatimga yarasha bersa bo'ldi, lekin bo'lmadi. Eng qizig'i uni eslamaganga, undan so'ramagan insonlarga bu yetarlicha bor. Shunda menda savol paydo bo'ldi. Nimagadir ega bo'lish uchun uni eslash shartmikin? Bu savol meni qiynamoqda. So'raganim boylik. Bermagan yaratgan. Natijada unga ishonchim pasaydi. Oxir-oqibat so'ramay qo'ydim va uni borligini inkor eta boshladim. Endi xotirjamman. Oldin nimagadir umid qilib, bir kun yaxshi bo'lishini kutardim. Hozir esa bu yo'q. Hozir uni berishiga emas, boylik topishdagi harakatlarim tizimini yanada yaxshilash kerak degan tushunchadaman. Men hozir usiz va e'tiqodsizman. Siz menga boylik orqasida ekansiz, uni hech qachon tanimaysiz dersiz. Balkim siz haqdirsiz, lekin u berganini men bilmadim. Atrofga qarasam, jamiki moliya egalari u bergani uchun emas, o'zlarining to'g'ri harakati orqali barchasiga erishgandek. Bu holatdan xulosa qilsam, bu dunyoni moliya ishlari yaratganini emas, insonlarning o'z qo'llarida ekanligini angladim va shu tarzda menda hozirgi savol va holat yuzaga keldi. Garchi meni bilmasangiz ham, chiqishlaringizni birida anonim tarzda balki meni hozirgi vaziyatimga izoh berarsiz. Sizga hozir e'tiqodsizman dedim, lekin sizga boshida salom berdim. Bu meni hali ham e'tiqodim borligidan emas, balki sizni e'tiqodingizga nisbatan hurmatimdandir. Deb endi maktub tugadi shu yerda. Maktubdan tushunarli bo'lyaptiki, men hech bir maktubga izoh bermoqchi emasman, ya'ni bir inson o'zini holatini nima qildi? To'g'ri qilyapsiz, noto'g'ri qilyapsiz deganim nimam yo'q. Ya'ni haddim demas. Lekin ikkita voqeani aytib beraman. Bir odam masjidga kelgan odamlarni kuzatib o'tirar ekanda, shuni yaxshi ko'rar ekan. Endi ko'p vaqti masjidda o'tsa kerak. Bir kuni bir odam kelibdi masjidga. Usti boshi o'rnida. Toza ozoda bir odam kelib, masjidga kelib, namozni o'qib, qo'lini ochib duo qildi. Yo Rabbi, menga pul ber. Yo Rabbi, menga pul bermasang bo'lmaydi. Sen menga pul bersin kerak. Deb duo qildi. Tinimsiz duo qilar ekan, telefoni jiringlab qoldi. Telefondagi gaplashishidan ma'lum bo'libdiki, qayerdandir unga kimdir qarzini bermoqchi bo'ldi. Uni holatidan. Ha, o'g'limga u pulni o'g'limga do'konga olib borib bering. Do'konimiz ochiq turibdi deb telefonni o'chirib yana qo'lini duoga ochib, yo Rabbi, menga pul ber. Menga pul kerak. Pul bermasang bo'lmaydi. Juda ehtiyojim bor, pul ber, dermiş. Yana telefoni bo'pti, yana telefoni jiringlabdi. Yana qanaqadir qayerdandir pul keldi. Yana do'konga yubordi ki, pul bermoqchi bo'lgan odamni va shu tarzda pul so'raydi va shu lahzani o'zida yoq, shu paytni o'zida bir shaklda uni u pulga erishgani ma'lum bo'ladi o'sha yerda.
Bu adam endi mashqqa kelgan ketganini kuzatadi. Bu voqea esida qoldi. Oradan ozgina vaqt o'tgandan keyin, balki ko'proq vaqt o'tgandir, boshqa bir odam keladi masjidga, biroz yupun va u ham duo qilishni boshlaydi. Ya Rabbi dedi. Bütün umur bu dünyaya tegişli senden hiç nasıl soramadım. Fakat seni razı kılış için ibadetini kıldım, işimi kıldım, rızkımı halal taptım, yedim. Lakin bu ramarda bu dünyaya tegişli bugün narsa soramadım senden. Mal, mülk, başka narsalar soramadım. Lakin bugün beni az yine şu maliyevi ahvalım nima bo'lib qoldi. Men senden uzr sorayman. Bu dünyaya tegishli narsa sorayotganim uchun, lekin juda ham majburman. Allohim o'zingdan o'zgaga muhtoj qilmagin. Bandalaringni oldiga boshimni egdirmagin, o'zing bergin menga. Deb duo qildi, lekin aytayaptiki, u duo qildi chin dildan, ko'zlarida yosh bilan, lekin uni telefoni jiringlamadi. Bu ikkita voqeaga guvoh bo'lgan odam endi ilmliroq bir odamdan so'rabdi-da. Shunday voqea bo'ldi. Bittasi pul so'radi, pul so'radi. Onida o'sha lahzaning o'zida duosi qabul bo'ldi. Ikkinchisi yolvorib so'radi. Lekin duosi qabul bo'lmadi. Ya'ni u voqea sodir bo'lmadi. O'shanda olim odam aytgan ekanki, birinchisini Alloh bilan o'zi hech ishi yo'q. Lekin ihtiyacı tug'ilib qolsa, bir qiyin ahvolga tushib qolsa, darhol keladi-da nima qiladi? Duo qilib ihtiyojini so'raydi. Alloh ham uni uncha xushlamaydi. Qarshisida ko'p o'tirishni ham istamaydi. Ovozini ham ko'p eshitishni istamaydi. Shuning uchun istaganini tezroq berib, tezroq bundan qutiladi. İkincisi şu derecede samimi ki, şu derecede huşu bilan qiladi ki bu işlerde hammasini, bütün vücudu bilan Allah Azze ve Celle onu ko'proq karşısında oturuşunu istedi. Yaxshi ko'rganida. Endi o duanı kabul buluş bu masayı kesek, agar o banda bu dünyaga tegishli narsani sorarken, o'sha duosi uchun banda nazida ijobat bo'lmagan duosi uchun unga jannatda nimalar berilganini bilsaydi, nimalar tayyorlab qo'yilganini bilsaydi, mahzun bo'lmasdi degan ekan. Bu birinchi voqea. Endi asosiysiga o'tamiz, ikkinchi voqeaga. Rivoyat qilishadi, kunlardan bir kuni Iso alayhissalom bilan iblis shayton suhbat qilib qoldi. Iblis aytibdiki, ey Iso, shu tepalikdan tasha. Ajaling yetgan bo'lsa o'lasan, ajaling yetmagan bo'lsa o'lmaysan. Senden nima ketdi? Her narsani taqdirga yo'yasan, her narsani bilaman deysan. Hamma narsa Allohdan deysan. Tasha shu tepalikdan. E'tiqoding rost bo'lsa, ajaling yetgan bo'lsa o'lasan, yetmagan bo'lmasa o'lmaysan. Deganda Iso alayhissalom aytgan ekanlarki, ey iblis, men bu dunyoga imtihon qilingani kelganman. Imtihon qilgani kelgan emasman. Biz Allah'ın bar yo'qligini onu imtihan kılıp iman keltirmeyimiz. Bir söz etken de biz kimiz? Men bunday ko'rdim. Cevap bo'lmadi demek yok. Siz Allah'ın bar yo'qligini tekşirgeni mi kegensiz bu dünyaya? Hammamız uzumuz gibi aramız da bu savaldı. Biz haddimizi çigarası şunaki kengeyip gitti mi? Biz bu narsalarni muhokama qiladigan darajadami holga chiqdikmas, tushdik.
Yani biz bu yerge imtihan kılınken kegemiz. İmtihan kıgenimiz. Oşa dualarımız kabul buladı mı? Bu meydı mı? Arzimiz mi? Arzmayımız mı? Kadamımız kayırdı, doğru cöyde mi, not doğru cöyde mi? Oşan için dostumuzga men fikrimce ular menge yozgan maktubga mana shu ikkita hikoya bilan javob berishga harakat qildim va o'zimdan hech bir o'zimni nuqtai nazarimni qo'shmaslikka tirishdim. Chunki unga men o'zimni nuqtai nazarimda aytishga men haddim sig'maydi. Bu mavzuda ustozlar bor, katta-katta olimlar bor. Bu masalani ilmiy nuqtalarini aniq-aniq bilib, o'rtaga olib kelib javob qiladiganlar bor. Lekin meni u darajada nima bo'lmagani uchun, ya'ni o'zimni unaqa deb o'ylamaganim uchun men o'zim tushunganimcha shu ikkita hikoyani aytib berishga berishni o'zimga lozim deb bildim. Tamam. Xullas bir kenglikda ho'kizlar yashar ekan. Va ularning tinchini arslonlar tez-tez buzib turar ekan. Qanday qilib buzadi ularga? Hujum qilib qolar ekanda. Lekin bular har doim ularga qarshi bir jamoa olarak qarshi turar ekan. Birortasini berib qo'ymas ekan. Arslonlar nechta bo'lib kelsa kelsin, bular ham to'dalanib ularni bularga hujum qilgani qo'ymas ekan. Shundan arslonlar juda ozib, to'zib xarob bo'lib qopti. Va aytishibdiki, bu hech qanaqasiga bu ho'kizlarga qurbimiz yetmayapti. Birortasini ov qila olmayapmiz, qornimiz ochib ketdi, oylardir bir narsa yeya olmayapmiz. Bir fitna qilamiz debdi. Nima fitna qilamiz desa, shu ichiylardan bittasini bizga beringlar deymiz. Xullas borishibdi arslonlar ho'kizlarni yoniga va ho'kizlarni chaqiribdiki, biz sizlarga aslida dushman emasmiz. Biz sizlarga do'stmiz. Faqat shu ichinglarda bir sariq ho'kiz bor. Juda ham chiroyli va juda ham rangi boshqacha bo'lgani uchun bizni ko'zimizga chiroyli ko'rinib ishtahamizni ochib yuboradi. Shu bo'lmasa biz sizlarga nima qilmaymiz? Biz har doim hujum qilar ekan shu sariqqa hujum qilmoqchi bo'lamiz. Chunki ko'zimizni chaqnatib yuboradi. Ichimizda boyagi nafsimizni qitiqlab qo'yadi. Shuni bersalaringda biz shuni olib ketsak, sizlarni bezovta qilmasak, sizlar ham tinch yashanglar, biz ham tinch yashaylik. Ho'kizlar maslahat qilishibdi. Xullas kalam sariq ho'kizdan voz kechadigan bo'lishdi, tinchligini o'ylab. Ichidan bittasi aytibdi, bekor qilyapmiz. Uni gapini hech kim eshitmabdi ovozini. Sariq ho'kizni olib ketishibdi. Yebdi, qorni to'yg'azishibdi. Yana ozgina vaqtdan keyin arslonlarni yana qorni ochqibdi. Yana kelibdi ho'kizlarni yoniga. Biz sizlarga dushman emasmiz, do'stmiz. Faqat yaxshilik istaymiz, ammo shu ola ho'kiz bor ichinglarda ko'zimizni juda olyapti shu. Tinchimizni buzyapti, fikrimizni buzyapti. Shuni ko'rsak, hujum qilgimiz kelib qolyapti. Shuni beringlar, qutulinglar bizdan. Ola ho'kizni ham berishdi. Boyagi ho'kiz bittasi qarshi chiqdi-ku, u yana aytibdi, bekor qilyapmiz, bekor qilyapti. Yo'q, uni gapini eshitishmabdi. Ola ho'kizni ham berishdi. Xullas kalom shunday qilib bir qarasa ola ho'kiz, bir qarasa sariq ho'kiz, bir qarasa qora ho'kiz yoqmay qopti arslonlarga va ho'kizlar ham ularga yoqmay qolganini beraveribdi. Bir kuni aqli yetib qopti. Biz nima qilib qo'ydik? Qancha yaqinimizdagi do'sti birodarimizni beraverdik u arslonlarga. Qayerda yutqizdik biz? Deganda boyagi qarshi chiqayotgan bir ho'kiz bor edi-yu, ovozni eshitmayotgan, o'sha aytibdi. Biz bu jangni sariq ho'kizni berganda yutqizganmiz. Birinchisini berganda o'shanda yutqizganmiz. Degan ekan. Hozir. Mana bugun rosa nima bo'ldi-yu?
moda bo'lyapti-ku. Qayerga qaraysiz, baxtli yashash sirlarini o'rgatamiz. Boy bo'lish sirlarini o'rgatamiz. Hayotingizni tizginli yashash formulasi bizda bor. Unday bor, bunday bor. Uni qiling, buni qiling, motivatsiya beramiz deyapti-da. Bularning hammasi nima uchun qilinadi? Bir insonga bu narsalarni bilishdan nima naf? Birgina naf bo'lishi mumkin. Bu ishlarni hammasini qilishdan naf halovat topish. To'g'rimi? Qalban halovat topish. Chunki shu odam shuni deb o'ylaydi, shu narsalarga erishsam yoki puli bo'lmagan odam pulim bo'lsa, ishi bo'lmagan odam ishim bo'lsa, hayotida hali yo'lini topa olmayotgan odam yo'limni topsam baxtli bo'laman deb o'ylaydi. Halovat erishaman deb o'yladi. Lekin u kitoblar, u nimalar unga u narsani berganda, masalan, deylik, omadli bir odam bizni ko'zimizda har ishi o'rnida, har ishi joyida, hayotda kerak bo'ladigan uyi, oilasi, mashinasi, ishi, puli, men bugungi hamma uchun muhim bo'lgan narsalar hammasi yetarli. Shu odamda hammasi halovat bor deb o'ylash biroz g'arib keladi-da. Chunki qarasangiz, bir odam 100 so'm pul topsa, bir amallab uni 1000 so'm qiladi, keyin uni 100 ming qiladi, keyin butun harakati o'sha 100 mingni himoya qilishga, yo'qotib qo'ymaslikka qaratiladi, o'zi yo'qolib qoladi. O'sha pulni yo'qotmaslik kerak-da. Hayoti yo'qolib ketyapti, lekin u o'sha pulni yo'qotmaslik kerak. O'sha pul 10% ga kamayib qolsa, 20% ga dunyoning eng nomer 1 raqamli baxtsiz odamga aylanib qoladi-da. Demak, undamas ekan. To'g'rimi? Halovat. Men hozir halovatni haqiqiy formulasini aytaman. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan deyarli 2 asr keyin hozirgi Iroq hududlarida, Bag'dodda bir buyuk odam İmam Ahmet yaşayanlar. Bir günü safarga ketayotgan da yolda manzillerge yetmezden bir şaharda toxtashga mecbur bo'lib qoptilar. Keyin o'sha şaharda bir masjidga kirib xufton namazını okup endi u paytda odamlari bugungilarga o'xshamaganda bo'lmasa İmam Ahmet'i tanımayan adam bo'lmagan, davrog'i dünyaga doston bo'lgan odamlardan. Men İmam Ahmet'man dese o şehirde, yani onu mehmon qiladiganlar, boshiga ko'taradiganlar juda ham ko'p bo'lgan. Lekin adamlar shunaqa sinniq odamlar bo'lishganda, bir masjidga kirib, xufton namozini o'qib, o şehirde dam olib, ertalab tong yorishsa yo'lga chiqaman, yo'limda davom etaman. Tursa boyagi masjidda qorovul kelib qolib, sen kimsan? Men bir musofirman. Ya masjidda qolish mumkin emas. Nima qilyapsan bu yerda? Chiq masjiddan. Deb, men musofirman. Xuftonda o'qidim. Bomdodda o'qib yo'limda davom etaman. Boshqa qoladigan joyim yo'q. Yo'q, masjidda qolish mumkin emas deb haydab sotdi-da. Masjid ichidan chiqib, masjid hovlisiga chiqib, bir burchakda o'tirsalar, oradan ozgina vaqt o'tgandan keyin yana yonlari kelib, "Ey, sen hali ham bu yerda o'tiribsanmi?" Men senga nima dedim? Chiq, ey, qayerga boraman? Sen oyog'idan sudrab ko'chaga chiqib tush. Yo'l durup orasida bir novoy yigit yashar ekan, novoylik qilar ekan. Voqeaga guvoh bo'pti va Imom Ahmadni yoniga kelib, "Musofir ekansiz, istasangiz meni yonimda qolishingiz mumkin ertalabgacha. Men baribir uxlamayman, novoyman, non qilaman, xamir qilaman, novoyla uxlamaydi, kechasi bilan xamir qilib, ertalab tongda odamlarga non pishirib berish kerak." deb uyiga olib kiribdi. Boyagi yigit ajoyib yigit ekanda. Shu og'zidan zikr tushmasganda. To'xtovsiz zikr qilar ekan. Undi solsa ham zikr qilar ekan, suvni solsa ham zikr qilar ekan, nonni mushlasa ham subhanalloh, subhanalloh, alhamdulillah, alhamdulillah deb bir lahza zikrsiz turmas ekanda. Imom Ahmad kuzatib turdilar-da,
bir savol bersam maylimi sizga? Savol bering. Bu zikr aytishni qachon o'rgangansiz? Men kichkinaligimdan shunaqaman. Aqlimni taniganimdan beri zikr aytaman. Nima ish qilsam, qadam bosaman, yuraman, o'tiraman, turaman, ish qilaman, uxlayman, boshqa nima qilsam, faqat zikr aytaman. Bunun foydasi bo'ldimi sizga? Albatta bo'ldi. Nima Allohdan so'ragan bo'lsam hammasi bo'ldi. Nima so'ragan? Qo'limni ko'tarib, nima so'rasam hammasi bo'ldi. Faqat bitta qoldi. Shu Bag'dodda Imom Ahmad degan bir buyuk odam bor ekan. O'shani ko'rishni so'raganman duo qilib. Bir ko'rsatsang, Allohim bir uchrashtirsang. Deganman, shu qoldi. Shu duom hali amalga oshmadi deganda İmam Ahmet etken eken ki şu duayız, zikirleriz İmam Ahmet de ayağından sütüre bazı gördü teşhetti. Yani şu formula. Bahtli buluştu, halavetli buluştu. Formula esmen şu olan. Bu megenlerse o kitaplar. Yalan yani. Bular bo'lmas narsaga nadomat chekamiz-ku. Bekor bo'ldi, yaxshi bo'lmadi. Qani edi shunday bo'lmasa edi. Nega bunday bo'ldi? Nega meni hayotimda bunaqa bo'ladi? Bo'lmasa edi. Falonchining hayoti yaxshi-ku, nega meni hayotim bunaqa? Ha? Xullas, norozi bo'lamiz. Gohida isyon qilamiz. Ko'p bo'ladi. Hammaning hayotida ham bo'ladi desak bo'laveradi. Mana shu mavzuda bir hikoya bor. Bir odamni bir oti bor ekan. O'sha oti bilan omosh tortib tirikchiligini qilar ekan. Bir kuni o'sha ot qochib ketib qopti. Ot qochib ketsa qo'shnilar aytibdi. Juda yomon ish bo'ldi. Falonchining oti qochib ketdi. Endi tirikchiligini nima qiladi? Qanday qilib bola chaqasini boqadi? Deb tashvishlanishdi qo'shnilar. U odam aytibdi, to'g'ri. Bitta otim bor edi. O otim bilan tirikchilik qilardim. O'sha otim qochib ketdi, to'g'ri. Lekin yaxshi bo'ldimi, yomon bo'ldimi bizga ma'lum emas, Alloh biladi debdi. Oradan bir 3-4 kun o'tgandan keyin boyagi qochib ketgan oti bir yovvoyi otni yetaklab ketdi o'zi bilan. Baytal otni. Keyin boyagi qo'shnilar bor edi-yu. Yomon bo'ldi degan. Endi o'shalar aytibdiki, "Ey, falonchining oti qochib ketuvdi, qaytib keldi. Yaxshi bo'ldi. Yana o'zi bilan qo'shib bitta otni ham yetaklab kelibdi. Juda yaxshi bo'ldi. Bitta oti bor edi, ikkita bo'ldi." Desa, ot egasi aytibdi, "To'g'ri, bitta otim bor edi, ketuvdi, qaytib keldi. Yana o'zi bilan bittasini yetaklab keldi, ikkita bo'ldi. Lekin yaxshi bo'ldimi bu? Bu yomon bo'ldimi?" Bizga ma'lum emas, Alloh biladi debdi. Endi yovvoyi otlarni mingi qilinadi. Ustiga chiqib insonga o'rgatiladi, minishga o'rgatiladi. O'shani mingi deydi. Cholning o'g'li voyaga yetgan bir o'g'li bor ekan. U otni mingi qilaman deb ustiga chiqib chopgan ekan, ot uni yiqitib oğlunun ayağı sınıp kaptı. Koşunları aytıptı. Cüde yama iş buldu. O oğlu atasının dasyarıydı. Hani o yavayı attı, mingeneken yıkıttı, ayağı sınıptı. Cüde yama iş buldu. Değilse çal aytıptı ki, doğru oğlum da ayağı sındı. Lekin yakşı buldu mu? Yaman buldu mu? Bu bizge malummaz, Allah biledi dedi. Biroz vaqtdan keyin yurtda urush boshlandi. Va tani joni sog' turmutchasi sog' jami erkaklar urushga olinibdi, urushga ketibdi. Cholning o'g'lining oyog'i sinib qolgan emasmi? Urushdan qopdi o'g'li. Qo'shnilar aytibdi, "Ey, falonchining o'g'lini
oyog'i sinib qolgandi, urushga bormadi, juda yaxshi bo'ldi degan ekan. Chol aytibdiki, to'g'ri, o'g'lim urushdan qoldi, lekin yaxshi bo'ldimi, yomon bo'ldimi bizga ma'lum emas debdi. O'shaning uchun hayotimizda boshimizga kelgan narsalar borasida xulosalar qilishda shoshmaganimiz ma'qul. Ozgina vaqtdan keyin bilinadi u ish yaxshi yoki yomonligi yoki bir xayri xayrsizligi, buni biz bilmaymiz. Shuning uchun bo'lar bo'lmasga, nimaga, nimaga, nega, nega deb kallani devorga uravermasdan ozgina kutish kerak, ozgina sabr qilish kerak, hatto shukr qilish kerak, ko'p-ko'p duo qilish kerak. Bir rivoyat aytib beraman. Boyazid Bistomiy degan bir ulug' odam o'tgan. Avliyo bo'lgan deyishadi, Allohning do'stlaridan bo'lgan deyishadi. O'sha kishi umri davomida 45 marta hajni ziyorat qilgan ekan. 45-chi marta hajni ziyorat qilgani borganida Arofat tog'ining tepasida zikr aytib o'tirsa, nafsi quloqiga shivirlab qoldi. Boyazid debdi, senda qasi bu dunyoda yo'q debdi. Qara, 45 marta haj qildim. 1000 martadan ko'p Qur'onni xatm qildim. Sen ajoyib odamsan. Senda qasi yo'q boshqa, bu dunyoda bo'lmasa kerak, inson farzandi orasida debdi. Boyazid Bistomiy nafsiga aytibdiki, sen meni kibrlanishimni xohlayapsanmi? Men seni juda bir go'zal jazolayman hozir deb o'sha yerdagi odamlarga, ey xaloyiq debdi, kim istaydi 45 marta qilgan hajimni bitta nonga almashtiraman deb. O'sha yerdagilardan bittasi men olaman debdi, olib kel nonni debdi, olib kelibdi nonni, nonni olib itga tashladi. Kim bu nafsni bir jazolamasam bo'lmaydi, bir tarbiyaga chaqirmasam bo'lmaydi deb uzoq safarga Rum taraflarga qarab yo'lga chiqibdi. Ko'p uzoq yurgandan keyin Rumga yetganda bir rohib bilan qarshilashibdi. Va rohib uni bir shaklda uyida mehmon qiladigan bo'libdi. 1-2 kun mehmon bo'lgandan keyin rohib aytibdi, "Seni isming nima?" "Ismim Boyazid." Isming ham go'zal ekan, o'zing ham go'zal inson ekansan. Qanday yaxshi bo'lardi agar sen Masihni quli bo'lsaydi. Nafsiga tegib, nafsoniyatiga tegib, og'rinibdi Boyazid Bistomiy. Chiqib ketaman desa, boyagi rohib aytibdi, "Yo, unday qilma. Sen 40 kun bu yerda musofir bo'lgin, mehmon bo'lgin. 40 kundan keyin bir avliyomiz bor bizni, avliyomiz keladi. Bu yerdagi rohiblar bilan suhbat qiladi. Sen ham o'sha suhbatga bir ishtirok etgin. Agar suhbat senga ma'qul bo'lsa, safimizga qo'shilasan, ma'qul bo'lmasa, yo'lingda davom etasan" debdi. Bunda bir hikmat bordir deb Boyazid Bistomiy rozi bo'libdi. 40 kundan keyin boyagi rohib kelibdi, xonaning eshigini taqillatibdi. "Bugun avliyomiz keladigan kun" debdi. "Xo'p, boraman" desa, "Bunday bora olmaysan" debdi. "Nega boraman? Seni bu ahvolda ko'rsa, musulmonligingni bilsa, u yerda bilasanmi qancha yuzlab rohiblar bor. Ular seni joningga qasd qilishlari mumkin. Nima qilishim kerak? Men bu kiyimni kiy, belingga zunnorni bog'la, bo'yningga injilni os, undan keyin boramiz" debdi. Endi Boyazid Bistomiy nafsini tarbiyalayman deyapti-ku. Bunga ham rozi bo'ldi. Bir tavbanga tayandi. Chunki nafs bunday narsalarga, bunday xo'rliklarga chidolmaydi-da aslida. Aytganini qilibdi, zunnorni bog'labdi, bo'yniga injilni osibdi, qo'shilib rohiblarning ichiga kiribdi. Birozdan keyin boyagi aytgan avliyo kelibdi, juda yuksak martabali bir mehmondek uni qarshilashibdi, yuqoriga o'tirg'izib qo'yishibdi. Lekin u nima gapirmasgan avliyo, hech gapirmabdi. Rohiblar so'rabdi, "Bir ranjitgan joyimizmi bor? Nega jimsiz? Buni bir siri bormi?" desa, "Qanday gapiraman? Ichinglarda Muhammadni ummati bor.
Hamma hayron. Qani qaysi o'ldiramiz, chopamiz, soyamiz, yo'q qilamiz. Yo'q, ko'rsatdi. Yo'q, ko'rsata olmayman. Agar unga tegmaymiz, o'ldirmaymiz desalaring, unda ko'rsataman. Va'dasini olgandan keyin ey Muhammadning ummati o'zingni ko'rsat desa, boyiz biz tomon bir ikki qadam oldinga chiqibdi. İlming bormi debdi boyagi avliyo. Allah qodir qilgancha, Allah bildirgancha bilaman. Unda sen meni savollarimga javob ber debdi. Nima savol? İkisi yok bir. Üçü yok iki. Tortu yok üç. Beşi yok tort. Altısı yok beş. Yetincisi yok altı. Sekizincisi yok yetti. Dokuzuncusu yok sekiz. Onuncusu yok dokuz. On birincisi yok on. On ikincisi yok on bir. On üçüncüsü yok on iki nima dedi. Bayezid Bistami hatırcayam cevap veribdi. İkincisi yok bir, yagona Allah'tır. Üçüncüsü yok iki, keçe ve kündüzdür. Törtüncüsü yok üç, talaktır. Beşincisi yok tört, Tavrat, İncil, Zabur ve Kur'an-ı Kerim'dir. Altıncısı yok beş, bu beş vakti namazdır. Yettincisi yok altı kainatının yaratılışıdır. Yani altı günde yaratılganıdır. Sekizincisi yok yetti, yetti kat osmandır. Dokuzuncusu yok sekiz, kıyamet günü arşını taşıydıgan sekizde melek. Onuncusu yok dokuz, ayalının dokuz aylık hamilesidir. On birincisi yok on, Musa peygamberini, Musa aleyhisselamını, Şuayb peygamberini kolada 10 yıl çobanlık kılışıdır. 12.si yok 11, Yusuf aleyhisselamını 11'te akas. 13.si yok 12, bu 12 aydır diye cevap verildi. Keyin doğru cevap verdin, tasanna debdi avliya. Şu yerde Bayezid Bistami aytibdi, endi meniyam bitta savolim bor. Javob bersangiz. Marhamat debdi avliyo. Jannatning kaliti va eshigida qanday yozuv bor debdi. Avliyo jim bo'lib qoldi, indamabdi, gapirmabdi. Rohiblar ichida g'alovor boshlanibdi. Nahot yutqizib qo'yamiz, shuncha odam bir musulmonga yutqizamizmi? Hazratım nega jimsiz, bir muammo bormi? Bilmaysizmi javobni? Nima bo'ldi, gapirsangiz desa, men gapiraman, lekin sizlar men gapirgan gapga ishonasizlarmi? Ular aytibdi, ishonamiz albatta. Siz bizni ulug'imiz, siz qanday ishonmaymiz? Ha, unda eshitdinglar. Jannatning kaliti va eshigida La ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh deb yozilgan. Hammalari o'shanda islomni qabul qilib iymon kalimasini keltirishgan ekan va Bayezid Bistami o'sha yerda rivoyatlarga ko'ra qolib ularga islomni o'rgatib keyin qaytgan ekan. Mashinaqa. Elamon, elamon. Qo'yichki boqib kelaman, men yorimni topolmay. Ko'z yoshlarim selaman, selaman deb cho'ponlarda o'zini ashlasi bo'ladi. Elamon, elamon, qo'yichki boqib kelaman, men yorimni topolmay, ko'z yoshlarim selaman, ey, ey, ey. Ohanglari vardı endi. Ne, lirik çekiniş kıldık da endi mavzuga o'tamiz. Bir tepalikda
çıralı tepelikte, çıralı masjid var ekan. O masjidde bir katta alim adamlarga Allah'ın ilmini tanıtarken, talabalarga ders verirken, gah gahı da özü bilen özü gaplaşken, halatla bu kalı diyor adamlar, avaz çıkarıp, çöpen YouTube gitti deyip koyarken. Bu bir martta bu martta, bir neç martta tekrarlangan için talabalardan bittesi bir günü soruşki cürat kıptı da. Damla deyipti, gah gahı da çöpen YouTube gitti, çöpen YouTube gitti deyip koyarsız. Çöpen nemen YouTube gitti, kaçan YouTube gitti, kanda YouTube gitti, nemen degeniz o şunu bir düşündür birsiz deyipti de damlası gitti. Damlası aytibdi, bunun özünü bir hikayesi var. Biz o paytlar madrasada okurduk, kichkineydik, yoshdik yani, o'smirlar edik. Bir dostum bilen yolda kelayotdik, namaz payti bo'lib qoldi. Keyin buloqdan tahorat aldık, bir çeşmeni aldı da, tahorat alıp, endi namaz okuyumuz deb turdik. Bir çopan kelib qoldi, to'xtanglar, to'xtanglar, men ham jamoaga qo'shilib sizlar bilan birga namaz okuyman dedi. U ham çeşmada tahoratini aldı da, keyin birga namaz okudu. Namaz okurken biz içimizde bir huşu geldi. Acib bir hal geçirdik. Ve aydı ki, keyler bir dua kılamız, nabat ma nabat. Birimiz dua kılarken, kagenlerimiz kol götürüp, amin deyip duramız. O şimdi ben dua kıldım. Ya Rabbi, menge bir tepelikte bir masjid versen. Men o masjidde seni ilminde adamlarga yaysam. İlmi irfan bilen şoğullansam, şu bilen band bulsam, dedim. Nabat ortağım getip geldi. Ortağım kolunu yayıp, ya Rabbi, menge baylik ber. Men o sen bergen baylikten Müslümanlarga ihsan kılay. Kambag'allarga yordam bere, ihtiyaç barlarını, ihtiyacını butlaşge menem ozumda, hissamda, hoşay, dedi. Men mana tepalikda o'tiribman, masjidda man. Mana shundan bilamanki duom qabul bo'lgan. O'rtog'im ham falon bir shaharda katta boy bo'lib ketdi. Rosa ko'p ihson qiladi odamlarga, yordam, xotamtoy birisi. Lekin o'shanda cho'pon bir ajib duo qildi. Biz o'shanda unga e'tibor qilmadik. Endi o'ylayman. O'shanda Çopan, ya Rabbi sen benden razı bugün, beni hem özünden razı kıyın, deyip dua kıldı. Bizi dualarımız halimizge karab, kabul bugünini bile yapman. Demek o şey paytta Çopan diyem duası kabul bugün, Çopan YouTube gitti. Düşündünüz mü? Kop narsiz buluşmak. Kolizde, baylikte ayıtı yapmızda. Lekin onu sizde kolingizde turuşudan, ya ki onu sarf kılışızdan, harclaşızdan Allah'ın razılığı maksat kılıngan bu masa, dünyanın malını sarfla var mıyız mı? Ya ki atrafızda milab İlmi talipler bulsa, onlarga bir harf o'rgatishdan maksat Allah'ın razılığı bulmasa, minglab alimlerde yetiştirip çıkmayız mı? Nafi yok yani. Hiç narsiz bulmasa mümkün. Hiç narsiz yok halatı da Allah'ın razılığını tilesiz ve bunga müşerref bulsayız. Dünyanın bayağı her narsası bilen sizden dünya gözü de üstün korungenlerden uzup gitken bolası yani damla etken de YouTube gitken bolası da çopan YouTube gitti dedik. İşte. Hulas bir adam varken tüm gün ibadet kılarken tamamlanarken ibadet kılarken, tamamlanarken ibadet kılarken.
Bir gün iblis, şeytan yolda olmakçı oldu dendi. Aldığı bir nurani adam şekliye kirip kepti de sakallardı koyup. Dipti, dostum karasam cüda kattık ibadete kirişmişsen. Menge senge okşagen yoldaş gerek hayatımda. Bir rafiq gerek ki korkmayın. Adamın kursam yaptı. Bir dost artırdım dedi. Başka dedi. Karasa artırgen dostu hiç toktama ibadet kılarken. Yani iblis. Bu adam ibadet kılardı, çerçeydi, tamamlanadı. Lekin o hiç tamamlanmaydı. Çerçemeydi. Kim soraptı? Bu martabaga qanday erişting? Desa, istesen o'rgataman dedi. İsteyman albatta. Desa, bu martabaga erişish uchun bir katta gunoh qilib, keyin uning orqasidan yaxshilab tavba qilish kerak debdi. Masalan qanday gunohsa, masalan odam o'ldirsa, yo'q, men odam o'ldira olmayman. Bo'lmasa zino qil debdi. Yo'q, men zino ham qila olmayman debdi. Menga to'g'ri kelmaydi. Bo'lmasa bir aroq ich debdi. O'ylab ko'rib, aroq ichishdan ziyon faqat men o'zimga, boshqa atrofimda hech kim ziyon ko'rmaydi. Bu ishni qilsam bo'lsa kerak deb aroq sotadigan bir joyga boribdi. Kechki payt. Aroqni ichibdi. Sarxo'sh bo'libdi. Keyin o'sha aroq sotayotgan ayol ko'ziga boshqacha ko'rinibdi-da endi ichiga. Mas qiluvchi ichimlik kirgandan keyin u ko'ziga boshqacha ko'rinishni boshlabdi. Shayton ham bu safar nafs tomonidan kelib ayolga borib tegajoqlik qilishga unday boshlabdi. Xullas zino qilibdi. Zino qilgandan keyin endi bu gap ko'chaga tarqab ketadi, falonchi shunaqa qildi degan ko'chaga tarqab ketadi deb ayolni o'ldiribdi. Bu joyga borib ko'mibdi. Endi yomon gap tez tarqaydi-yu. Bu gap tarqab ketibdi, falonchi ichib zino qilib o'ldirib ko'mibdi. Endi sharmanda bo'libdi, sharmisor bo'libdi. Dorni tayyorga olib kelishibdi. Dorini tayyorga olib kelishganda boyagi shayton ro'parasiga kelibdi. Seni aytganingni qilib razil bo'ldim degan ekan. Xohlaysanmi bu dorilardan, bu hammasidan qutqazaman seni? Xohlayman albatta. Menga sajda qil debdi. Sajda qilolmayman, bo'ynimda arqon turibdi desa, ishora bilan sajda qilsang ham bo'laveradi debdi shayton. Keyin ishora bilan sajda qilgan ekan. O'shaning uchun bilimsiz juda qiyin. Agar o'sha ibodat qilayotgan odamda shuncha ixlos, shuncha taqvo bilan, taqvo bilan birga bilim ham bo'lganda edi, u odam ya'ni hech bir martabaga gunoh orqali erishilmasligini bilgan bo'lardi-da. Ya'ni bir yaxshilikka bir yomonlik orqali erishmasligini bilish uchun shu bilim bo'lish kerak-da insonda. Bo'lmasa aldanib qolish mumkin, aldab qo'yish mumkin. Bu hayotda aldaydiganlar ko'p-da endi. Aldab qo'yadi. Maddohlarni ta'rif ko'pda endi. Ayniqsa bizning jamiyatlarimizda maddohlar qo'zi qorinday put-put-put-put-put chiqib ketadi. Qayerdan paydo bo'ldi?
deysiz de endi. Shin maddohlik qilsam ro'paramdagi odamga yoqadi deb o'ylaydi. Üstümden kulyaptı deb o'ylasa hiç maddohlik qiladi mı odam? Misol uchun bir shoir bor ekan endi. Bir kuni podshohni oldida endi podshohni madh etib şiirler to'qibdi da. Bizde ham shoirlar bor, podshohlarni madh etadigan. Men podshohlarni madh etmasin demeyman. Lekin boyagi oshib burtib biqtirib yuboradigan darajada bo'lmasdi kerak-da. Samimiyat bo'lish kerak-da bunda. Samimiyat yo'q, har qanday misra so'z u ko'ngilda aytadi. Ko'ngilda aytgan har narsa medaga tegadi. Medaga tegsa qayt qildiradi. Qusib olgis keladi-da. Xullas podshohni rosa mat qilib she'r aytibdi. Podshoh aytibdi, zo'r she'r aytding debdi. Shunga debdi, 5 tillo beringlar debdi. Qarasa boyagi maddoh shoir xursand bo'pti endi. Podshohga yoqdi she'rim. "Ey bu" debdi podshoh. "Bu xursand bo'lyapti-ku. 50 tillo beringlar bunga" debdi. Boyagi nima yana ham xursand bo'lib ketibdi. "Bu yana xursand bo'lyapti bu" debdi. "Xazinadan 100 tillo beringlar" debdi. Vazirga "Boring" debdi. "100 tillo bering olib bunga" debdi xazinadan. Keyin chiqishibdi vazir. Qarasa vazir xazinaga olib bormayapti, uni boshqa tomonga olib ketyapti. "Ah, podshohni aytganini qilmaysizmi?" "Qaysi aytganini qilmayman. 100 tillo ber deb aytmadimmi sizga?" "Shunaqa dedim." "Aytaveradi podshoh. Siz qanday qilib olam panohda aytganini qilmaysiz? Men sizni ustidan arz qilaman" debdi. "Arz qilsang qilaver" debdi. Qaytib kirib podshohni oldiga borib, "Olam panoh, men arz qilmoqchiman sizni vazir azamni ustidan." "Ha, nima qildi u?" "A, siz aytganingizni qilmayapti. Qaysi aytganingizni qilmayapti? A, 100 tillo berdi u deysiz xazinadan. A, u bermayapti." "A, bermaydi u 100 tillo. Nega bermaydi?" "Quyoshga o'xshatding menga yoqish uchun. Ha, dunyoda sadaqasi yo'q deding. Ko'klarni menga bag'ishlab yubording, to'g'rimi?" "Ha, shunday bo'ldi." "Qarasam men ham 5 tilla beringlar dedim, sen ham xursand bo'layotgan ekansan. Keyin men 50 beringlar, 100 beringlar dedim, seni xursand qilish uchun, lekin ular hammasi bo'lmagan gap. Ya'ni xuddi sen menga qanday munosabat qilgan bo'lsang, men ham senga xuddi shunday munosabat qildim. Sen meni xursand qilish uchun yolg'onlarni ishlatding. Men ham seni xursand qilish uchun yolg'on ishlatdim. Ikkalamiz kelishdik" dedi. Aslida shunday, ya'ni yoqayapman, bir narsa bo'lib ketadi, bir maqsad bilan qilinadi-da bu laganbardorliklar. O'zidan o'zi qilishmaydi-ku, bir dardi bo'ladi-da, bir ko'zlagan joyi, niyati bo'ladi va amin bo'ling, yetisha olmaydi o'sha joyiga. Yetishgandek ko'rinishi mumkin. Bir kun oyog'ini artib yuborishadi. Mashaqqat. Bor ekan har kuni ertalab uyqudan uyg'ongandan keyin oilasi bilan farzandlari bilan nonushtani qilib ishiga borar ekan. Ishlab yana qaytib kelar ekan, ya'ni bir xil hayotni yashar ekan. Ishi ham uydan uncha uzoq emas ekan. Darrov yetib olar ekan piyoda yurib. Bir kuni ertalab nonushta qilib kiyimlarini kiyib, uydagilar bilan xayrlashib, har kuni ayoli uydan chiqarkan duo qilib qo'yarkan. Yo'lingiz oydin bo'lsin, Alloh ishlaringiz rivojini bersin, boshingiz omon bo'lsin degan ma'noda duo qilib qo'yarkan. Uydagilari bilan xayr xo'shlashib, duoni olib, ishga yo'lga chiqibdi. Yo'lda ketayotsa, qarshisidan bir qari odam chiqibdi.
Bunga yaqin kelibdi-da biroz egilib bolam non debdi. Yigit cho'ntagini kovlab, nonga yetarli pulni chiqarib, otaxonga uzatsa, otaxon qo'lini qaytaribdi-da non debdi. Kim aytibdi? Otaxon mana nonga yetadigan pul beryapman. Yoniga ozgina sho'rva olsangiz ham bo'ladi. Desa boyagi otaxon juda ham yaqin kelibdi bunga va aytibdiki, menga non sen olib berasan debdi. Men juda ham tong bo'lgani uchun hali novoyxonlar ochilgan, ochilmagan bola ishiga shoshayapti uning ustiga. Lekin nima bo'lsa ham men bu otaxonga non olib beraman deb ko'ngliga tugibdi va atrofni qidirib bir ochiq novoyxonani topib otaxonga nonni olib beribdi. Yana ozgina pul ham beribdi. Otaxon boyagi yigitga yaqinroq kelibdi-da ko'ziga juda qattiq qarabdi-da qalbini chuqur-chuqurlariga qarabdi-da boyagi non so'ragan odam emas, butkul boshqa bir odam bo'lib qarabdi-da aytibdiki, bir balodan qutulding debdi. Bu gapga unchalik e'tibor qilmay ishiga ketibdi. Oradan 1-2 soat o'tgandan keyin ayoli telefon qilibdi, vahima qilib yig'lab, bolamizni yo'lda mashina turtib ketdi deb juda qattiq tashvish bilan shifoxonaga borsa, bolasi nozgina tikta joyi shilingan. Keyin esiga boyagi cholni gapi ketdi. Bir balodan qutulding degan. Bu bo'lgan voqea. Shuning uchun biz xalqimiz aytadi-yu, sadaqa raddi balo deydi. Ya'ni sadaqa balolarni ketkazadi, ming baloni ketkazadi deydi. Xulosa qilishimiz kerakki, bizga uzatilgan qo'lni agar imkoniyatimiz bo'lsa, hech qachon bo'sh qaytarmasligimiz kerak. Avvalambor Alloh bizni hammamizni shunga bir qurbatli qilsin, qurbi yetadigan qilsin. Lekin hayotimizda har doim uchraydi, yo'limizda uchraydi bunday odamlar. Biz birovga yaxshilik qilarkan, eng avvalo o'zimizga yaxshilik qilayotganimizni hech unutmasligimiz kerak. Qushni qafasdan aytishadi-ku, ozod qilayotgan odam qushni ozod qilmayapti, u o'zini ozod qilyapti deydi. Shuning uchun biz kimgadir yordam qilayotgan bo'lsak, boshqa qilayotgan bo'lsak, bundan hech kibrlanmasligimiz kerak. Hatto ichimizdan men mana yordam qilib qo'ydim-ku, men yaxshilik qildim-ku, deb rozi bo'lib qo'yish kerak emas. Ichida ozgina shundan faxr ham tuymaslik kerak deb o'ylayman. Ya'ni insonni o'zidan rozi bo'lib ketishi ko'p muammolarga yo'l ochishi mumkin-da, rohatlanishi, xotirjam bo'lib qolish. Ustozlarimizning bir gapi bor edi. Xotirjamlik derdi. Paryostiqlar insonni kasal qiladi. Alloh hammamizni mana shunday qo'li ochiqlardan qilsin. Hayotda yasharkanmiz, har doim sinalamiz. Yo bizni sinashadi, yo biz sinaymiz. Yo hayotni o'zi insonlarni bir-biriga kimligini bildirib qo'yadi. Bir jamoa bilan bir joyga yo'lga chiqasiz, do'stlar bilan safar davomida kimni nimaga qodirligini, yaxshi yoki yomonligini, to'g'ri, egri, hammasini tushunib yetasiz. Vaqt kerak bo'ladi. Va qarorlar berasiz. Shu odamlar bilanmi davom etaman, bu odamlar sizmi davom etaman kelajakda. Bir ish bo'lsin, boshqa bo'lsin, bu siyosatda ham, iqtisodda ham, hamma narsada, o'zaro munosabatlarda ham, hatto oilada ham. Shu bilan davom etamanmi, bular bilan davom etmayman?
kararlar berişki doğru geliyor. Bir latife sıfat bir numa ayıtı verimi. Ördekler bir kulda yaşarken de kulunu rasva koyarıştı, sasıp getirdi kul. Yani o şey kulunu sastıkken ördekler kulunu sastıklıgiden narazı bulup baş kotarıp ördekler de başlığını öldürüştü. Ve özleri ge yangi başlık tayinleşmişti. Yangi başlık bir ikide hufya ördekini çakırıptı da. Şipiyonlu. Bir dipte, üçüp dipte, atrafta karaylarca dipte, belki yangi bir kuller payda olup gendir. Eğer yangi kul payda olup hamamız yok, kuçamız bu kuldu, tozalaştı imkanı yok, debdele dipte. İkidesi uçup getipte, oradan vakti otkendikken kayıtıp gelişipte, etipte, hukumdarım dipte, tepede, tağlı tepeste yangi kul payda olup dipte. Top tozası, lal, tayı korunturdu, balalar sızıp yurttu, bir güzel dipte. Uşakı kuçamız mı dipte? Ördeklerde yığ bulmasa bir meclis kılaylık, onlar diyen bir fikrin ağabeyen bulaylık deyip, hemmesini yığıp. Hürmetli ördekler, bu kulda debdelesini çıkardık, yaşı bulmaya kaldı. Hemen hıdlarım sasıp gitti bu kul. Lekin tağa tepesi yangi kul payda oldu. Koçamız mı, koçmayımız mı? Hemen koçamız, koçamız deyip tasmaya kolunu kotarıp, mümkün mü deyipti. Yapırmıyorsa. Keçiraz bu arkamız yuvup varamız mı, şimdi gete uğramız mı? Çınlısın. Bir işe kul uğrarken, o işini aldın ki işini rasvasını çıkarırkenler bile devam ettirmeyiz de. Bir ders bugün buluş gerek de. O şey yuvuksuzlar diye hem abarsız, yağ diye hem debdelekler de. Şunaqa. Xullas kalam. Endi qaysi zamonlarda bo'lgan bo'lsa endi bu voqea. Bo'lmagan bo'lishi ham mumkin. Zotan biz aytayotgan hikoyalarimizning hammasi hayotda 100% sodir bo'lgan qissalar deyotganimiz yo'q-ku. Bizning maqsadimiz buni qissasi. Bu qissadan chiqariladigan hissa, foyda. Qaysidir zamonlarda, qaysidir bir mamlakatda o mamlakatning padishohini farzandsizlik qiynarkan. Malikani ko'rsatmagan tabib qolmabdi. O'zining saltanatidagi jami tabiblarga malikani ko'rsatibdi. Ya'ni davolash uchun. Ve günlerden bir günü tabipler ayalını şifa topganını ve endi farzandli buluşu mümkünlüğüne yetişipti. Şah özüge sığmaydı. Şu derecede xursand. Aradan vaxt tutup malikeni közü yarıp. Taqdirni o'yini yoki voqelikni qarangki, chaqaloq bitta quloq bilan tug'ilibdi. Bitta quloqi yo'q ekan. Endi podshoh vazirlarni yig'ib bu valiahd shahzoda bir quloq bilan tug'ildi. Ertaga bir kun davlatni boshqararkan uni bir quloqli ekanligi xalaqit qilib qolishi mumkin siyosatda boshqa joyda buni qanday yechimini topamiz deb o'rtaga savol tashabdi. Vazirlardan biri ajib bir taklif kiritibdi o'rtaga debdi: "Podshohim, biz bugundan boshlab tug'ilgan jami chaqaloqlarni bir quloqini kesamiz." Bu taklif podshohga ma'qul bo'pti. Ve o'sha kundan boshlab tug'ilgan chaqaloqlarni hammasini bir quloqini kesishni boshlashibdi. Va bu voqea, bu odat 10 yillar undan ham ko'p davom etibdi.
avlodlar o'zgaribdi va u to'plimda, u jamiyatda ikki quloqli odam qolmabdi. Va bir kuni boshqa bir saltanatdan bir begona odam bu davlatga tashrif buyuribdi. Uni ikkita quloqi borligi bularning ko'ziga g'alati ko'rinibdi. Va hatto uni ustidan kulishni boshladi. Ey falonchining ikkita quloqi bor ekan deb uni ustidan kula boshlashibdi. Boyagi ikkita quloqi borligidan uyaladigan bir holatga kelib qopti. Va oxir oqibat quloqini kesishlariga rozi bo'pti. Va biz ham qissasiga o'tayapman, qissani. Hayotda ko'p jihatlardan quloqimizni kesilishiga rozi bo'lgan bir holatdamiz. Endi tushuntirishga harakat qilaman. İbrahim aleyhisselamın kavmi şirkke berilgendi. İbrahim aleyhisselam ularga qo'shilishni istemedi. Lut payg'ambarning kavmi buzuqchilikka rucu qo'ygandi. Lut payg'ambar ularga qo'shilmadi. Shuayb aleyhisselam kavmi sütxorlik bilan band edi. Shuayb aleyhisselam ularga qo'shilmadi. Ya'ni quloqini kesilishiga rozi bo'lmadi. Bir jamiyatda hamma odatlangan narsa, urfga kirgan narsa bu to'g'ri degani emas. Agar siz unday bo'lmasangiz, bu sizni aybdor qilmaydi. Ular xato ichida turib uyalmaskan, siz haqni ichida turib nega uyalasiz? Xatoni ichida turganlar uyalish kerak. Ular buni normal qabul qilgan bo'lsa, bu ularni haq qilib qo'ymaydi. Ya'ni ko'pchilik bir narsaga kelishib rozi bo'lib bir narsa qilayotgan bo'lsa, u ish har doim to'g'risi degani emas. O'shaning uchun do'stim, odam ikkita quloqini asrab qolishga harakat qilish kerak. Quloqingizni kesilishiga rozi bo'lmaysiz.